Assalomu alaykum hammaga, hammalarga xayrli kech hammaga. Sevishganlar kun muborak bo'lsin. Kimgadir oilaviy kun, kimgadir sevishganlar kuni, kimgadir urush qo'yganlar kuni. Mana bu tema ekan. Happy Valentine's Day darling. Rahmat. Mana shu bilan adamimizga bizani bugun surpriz qilib shu yoqqa olib keldilar. Portugaliyaning juda ham mashhur ovqatlaridan mashhurda bor. Chiroyli chiroyli joylarni sizlarga ko'rsataman. Bu judayam mashhur joy. Dempsey Hill deyiladi. Bu sentrda joylashgan. Judayam menga yoqadi bu joy. Endi ketdik. Temur aka mana videodagi olib kelyaptilar. Let's go. Qahva vinola bor bu yerda. Judayam ajoyib joy. Thank you. Mana mana shunaqa romantika xonada bizga bugun mazali ovqat berishadi. Albatta ichadiganlar ichadi, ichmaydiganlar faqat yeydi deydi-yu. Chunki biz faqat yeyishni yaxshi ko'ramiz, ichish emas. Chunki bizdan odamimiz ichmaydilar, sigaret chekmaydilar. Eng qimmat vinolar ham bor. Seni xonim uxlayapti, biz tez ovqat yeyamiz. Nega qas qilamiz? Non berishadi, sariyog', olivka berishadi. Biz to'g'ri qilam deymiz. Bu bizni yaxshi ko'radi buni. Yes. Buna narsa Gruziyada 3 dollar. Pastaga 83 dollar. Bu da 357 dollar. Har xil narxdagi bor binolar. Bu xonani atrofdan adam zakaz qildilar chunki adamizni juda ham o'sha joyda o'tirish yomon bo'ladi chunki ichkilik bo'ladi. Kum bulan değil, çünkü adamız ona kadar kumu yoktırmıyla. Ama o zaman salaza gaz kullan mı? Nasıl salaz? Green salaz. Yüreğim 10 saat alifkası var içinde, pomidor, piyaz, azgına, kapusta. Salat bagları. Ve bu da tuğu cigara. Juda ham mazali qilib pishirishadi. Menga qaroq qilib ko'rsataman. Juda ham. Zo'r mazza, sousi vashay zo'r. Xuddi anaqa bordi-yu, olmaydi. Salat gribami, nimadir sousi, nimadirga o'xshab ketadi. Adam hozir tush bilan, kimro ekan bo'lsa, mazza qilib nonni sariyog' yeyaptilar. Uyumuzda sariyog' bilan non yo'q, shuning uchun albatta restoranga kelyapsizlar. Privilegiya. Mana bu yerda yana chig'inoli ovqat zakaz qildik, sal achiqroq bu. Ichida bolgarski, pomidor, piyoz, va albatta buni ichini yeymiz, ustini yeb bo'lmaydi buni. Chunki ustida chig'inosi yo'q. Shu bilan ham qattiq bo'ladi. Ya chiqana suya qo'yib qo'yamiz bo'lsa, demak, uni yuvib ketib, yuvib sipotga qo'ysalar bo'ladi. Yo'q,
Nasıl var? Kimi? Zor mu? Wow. Hı? Куйбуш заказ кылдык. Куйбуш картошка, редиска бар ичида. Соус булан. Чикен бутта. Бирок мектепте заказ кылмайды өзүгө, хам ортада коюп, хам азгын-азгын алып ийди. Use your hand, never mind. Мыс кирдэ, модуль заказ кылдым. Заказ кол бу дүйнөгө заказ кылдыңыз. Аны бу. Thank you. Yeah, the specialty is the sauce. Thank you. Мен шу билан оқатларни бўлди, қолимиз тойди, ҳардам бир адамимиз бу дунё нарса заказ қилдилар. И қолимизга оволдик, чунки у ман йилмади унси бериши. Уйга олиб кетамиз. Шу билан пулни тўлаймиз, а? И кетамиз. Бундан ташқариси Halam kitasini migot. Uchun shunaqa lampochkalar, fonariklar ochilib turibdi. Wine company. Va, kashlarni ko'rsatib qo'y, ko'rsatib qo'y bitta. Wow, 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 wow. Qo'ning to'ydimi? Maykadan qaraydi. Ay. Atamza. Leyla mana xalam uxlab yotibdi. Bu restoranga keldi yasanib, lekin ketyapti. Hamma kameralar bor, Singapurda bezapasnost zo'r. Hech qayerda oladigan joy yo'q. Shkola videoda yo'qariyam. Dempsey Hill. Nur telefon tushib ketdi yo'ylar. To'g'ri. Mana mashinani qaranglar. Igrushka yo'q shu yerda kichkina. Leyla'nın oyuncağı yok şimdi. Bu arada arasında oyuncağın cevabı koyduk da. Mamca, opa kola dolarla düşmesin bu arada. Bence yoksa da arasında düşmeyi gideceğim. Ha, balım. Bahar. Bahar, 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 bahar.
Bu da hamas plastmasali posta şu anda dekorasiya qilib qo'ygan rasmga tushish uchun Xitoy bayramini ko'rsatdi. Chimay ketdik. Albatta qatib keldik. Magazinga keldik chunki qorin to'ydi ham ketdi. Bu qoldi har doimgidek. Endi aylanma bir pas aylanamiz. Ha qizim? Aylanamizmi? Aylanamiz. Prinsessa mana magazinga kelib nimadirlarni ko'ryaptilar. Hozir mana olamiz. Bayram bayram deb o'tsin deydi-ku. Hammasi kerak bu ya. Abrosasini ko'rib qoldi bo'ldi, kerak emas qoldi. Hammasi kerak, hammasini ushlab qo'yish kerak, ishlatib qo'yish kerak. Singapurda bu narsa juda ham normal holat, hech kim hech narsa demaydi, xohlagancha ushlab qo'yish mumkin. Va mamma, qara qizim. Vau, yo. Sen zo'r ekan. Voy, miyam yo. Şunu olamız mı? Xo, şunu olamız. Şunu olar ki amız mı? İki dönüm var bunun yerine çıkıp. Olar ki amız şunu. Ama sen yer çıkıp atan bitti. Arkasından tüsep git onunla. Çünkü dönüm var ligi. Yeni o gene, ne koy gene klasik ege? Esten çıkıp kalırdı bari bu. İlk önce oyunlaştır ki tamam mı ya? Bu dünya nasıl yer var geldi? Bilmem ne mi gerekiyor bu bize? Bu mamı da kere masansa bu. Ana baba kere, hamas kere. Nimaga kere bu? Nimaga ekan o'zi bu? Ancha qurchoq ekan bu lekin. Hop, olamiz, olamiz. Xavotir olma, xavotir olma. Mana Leylani eng yaxshi ko'rgan o'yinchoqlardan bittasi Jelly Cat brendidan. Qog'otlari ham bor, bunaqalari, tazminlari. Buni narxi manacha 1000 dollar bo'lsa kerak. Chunki mana bular narxi 200 dollar uzi. Mana bunaqasi ham bor, mana rangidan ham bor ekan. Rangidan. Qo'llarni tozalab, tozalab, tozalab. Juda ham katta ekan lekin mana shu zo'r. Bularni materiali albatta oddiy o'yinchoqlardan farq qiladi, chunki bularda sintetika yo'q, hammasi naturaldan qilingan. En küçük narsaning narxi 40 dollar o'zi. Bu tana har xillari bor. Mana bu yerda. Pandalari, maymunjonlari. Mana ham shiringina ekan. Lela yo'q esa bo'lar ekan shunaqasi. Chunki Lela ham maymunlarni yaxshi ko'radi. Nasi ham bor ekan. Mana qizim mana. Şu maymunchani tanladi. Şu maymunchaga yoqdi. Thank you. Sizlarni pullandi. Premiyani 50 dollarga boradi. Qaysi qani? Ey mana, mana bu. Oh. Ey pasta. Bo'l shuni oldik. Leyla xursand. Qani? Vay bu, mami vayb qusun, vayb qusun qusun. Tuzalab bering, yaxshilab artib bering bolam. Hop,
sorun var ha. Yine bir adım o kamera var iken ya. Açayım onu. Şimdi kadar. Va nihoyat uyimizga keldik. Va shu yerda sizlar bilan xayrlashamiz va stolistda video olishga davom etamiz. Hammalarga xayrli tun. Hammalarga sevishganlar kuni muborak bo'lsin. Sog'omon bo'linglar. Chiqichoq xafa bo'lmanglar. Ha kızım. Paka paka hamiga. Paka paka.